Odil Yoqubov, Ulug'bek xazinasi. Sal o'tmay orqada nog'ora tovushi yangradi. Lashkar katta yo'lning ikki tomonidagi yalanglikda to'xtadi. O'nlik va yuzliklarga bo'lingan qo'shin har joyda to'xtab, gulxan yoqib ovqat pishirishga tutindi. Havoda tezak va shuvoq hidi anqib, izg'irinning sovuq nafasini xiyol bosganday bo'ldi. A'lo hazratlarning 100 kishilik ipak saropardasini yo'lning so'l tomonidagi Qaroqchi tepa degan qirning etagiga tikishdi. Undan pastroqda saroy mahramlarining chodirlari tikildi. Bakovullar saksovul yoqib, nayzadan uzun sixlarga butun-butun nimtalarni qadab, kabob pishirishga kirishishdi. Odatda bunday yurishlarda kechqurunlari barcha amirlar, beklar, yurishda ishtirok etgan sarkardalar va arkoni davlatlar a'lo hazratlarining 100 kishilik ipak chodiriga taklif qilinar edi. Bakovullar dasturxonga eng yaxshi taomlar tortishar, oltin kosalarda boda va qimiz ko'pirar, goho mashoqlar va raqqosalar taklif qilinib, bazmi jamshid tong otguncha davom etardi. Lekin hozir Mirzo Ulug'bekning ko'ngliga qil ham sig'mas edi. U namozi asrdan keyin tamaddiga yolg'iz Shayxul Islom Burxoniddin hazratlarini taklif etdi. Shayxul Islom Burxoniddin 40larga borgan, soch-soqoliga bitta ham oq oralamagan, ko'rinishidan nimjon bo'lsa ham iqtidorli odam edi. U padari buzrukvori Shayxul Islom Isomiddinday dono va zakiy murshidlardan bo'lmasa-da, har qalay Mirzo Ulug'bekka yon bosib, uni mutaassib shayxlarning fisq-fasodlaridan muhofaza qilib kelardi. Shayxul Islom Burxoniddin beda ustiga to'shalgan gilamni bilq-bilq bosib to'rga o'tdi. Tilla qandalga terilgan shamlardan yop-yoriq chodirda yolg'iz ota-bola o'tirishar, Mirzo Ulug'bek ham, Shahzoda Abdulaziz ham boshlarini osiltirib, xayol ummoniga sho'ng'ishgan edi. Shayxul Islom Mirzo Ulug'bekning yonidan joy olarkan, "Sizga ne bo'ldi, Davlatpanoh?" dedi uning mahzun chehrasiga tikilib. Mirzo Ulug'bek boshini ko'tarib, Shayxul Islomga savol nazari bilan qaradi. Assalotun zillallohu fil ars, dedi Shayxul Islom. Ya'niki sultonlar Allohning yerdagi ko'lankasidir. Inshaalloh ishingiz o'ngidan kelur. Bu g'am anduh sizday sohib qironga yarashmaydir on hazratim. Bular meni talvasaga tushgan deb gumon qiladir. Toju taxtdan ayrilib qolishdan qo'rqadi deb o'ylaydir. Oh, xom sut emgan odamlar. Mirzo Ulug'bek yer ostidan o'g'li Abdulazizga ko'z tashladi. Go'yo undan iymanganday, "Andoq chekmay ne qilay taqsir?" dedi. "Bandayi ojiz, o'z pushti kamarimdan bo'lgan farzandim bilan urushmoqda men, saltanat talashmoqda men." Shayxul Islom og'ir sallasining pechini orqaga tashlab, sekin bosh chayqadi. "O'z qiblagohining irodasi farzand uchun farzi ayindir. Uning irodasiga bosh egmagan farzand ustidan hukm chiqarmoq padar uchun ham farz, ham qarzdir, Davlatpanoh." Mirzo Ulug'bek buni o'zi o'ylab yurgan bo'lsa ham, Shayxul Islomning so'zi diliga xiyol tasalli berganday tuyuldi. Otasi Shohruh Mirzodan eshitgan bir hikoyat beixtiyor esiga tushdi. Bobosi Amir Temur pirim deb qo'l bergan Sayyid Baraka hazratlari Jahongirning yurishlarida hamisha birga bo'lar ekan. Sayyid Baraka hazratlari Amir Temurning xushnudligida xushnud, qayg'usida qayg'udosh ekan. Bobosi olis Ural sohillarida To'xtamishxon bilan jang qilganida uning ahvoli tang bo'lib, Oltin O'rda lashkari ustun kela boshlabdi. Shunda Sayyid Baraka hazratlari bir hovuch mayda tosh olib, sakrab otga minibdi-yu, takbir sadosini o'qib, nara tortganicha qo'lidagi toshlarni yov tomon sochib yuborib, dushman safiga bostirib kiribdi. Buni ko'rgan butun lashkar yov qochdi degan suvron bilan g'animlar safiga ot soldirib boribdi-yu, dushmanni parokanda qilibdi. Shayxul Islom go'yo uning o'ylariga tushunganday, "Toju taxt qo'lingizda erkan, mahkam turing, Davlatpanoh," dedi vazminlik bilan.
Sahar mardon yo'lga chiqibmiz. Hanuzgacha kechdan chopar yo'q. Hirovul qo'shinlarining ahvoli ne? Bexabarmiz. Shayxul Islom gapini tugatmagan ham ediki, tashqarida ot tuyoqlarining dupori, posbonlarning tahdidli ovozlari eshitildi. Keyin kimdir chodirga kirib, poygakka yumalay ketdi. Uni dabdurustdan tanimay qolgan a'lo hazratlari Shayxul Islomning Amir jondor Tarxon deganini eshitib bir sapchib tushdi. Ha, Shayxul Islom yanglishmagan, yalang bosh, belidagi shamshiri bir tomonga og'ib ketgan Amir Sulton jondor poygakda yumalab yotardi. Mirzo Ulug'bek qaltiroq bosib o'rnidan turdi. O'z ovozini o'zi tanimay, "Lashkar!" deb baqirdi. "Hirovul qo'shinlar ne bo'ldi?" Amir jondor qaddini rostladi, lekin Mirzo Ulug'bekka tik qarashga yuragi dov bermadi. Qalpoqsiz, qilich izi qolgan taqir boshini osiltirganicha, "A'lo hazratlari, bir qoshiq qonimdan kechgaylar," dedi. "Hirovul qo'shinlar qopqonga tushmish. So'zla, davlat panoh," dedi Amir jondor. "Shahzodayi Juvonbaxt kamida 10,000 sipohni pistirmaga qo'yib, davomida kutib yotgan ekan. Bizning qo'shinlarni qopqonga tushirib, nahangda yutib yubordi. Amir Sulton shoh qayda? O'limdan xabarim bor, va lekin amirdan xabarim yo'q, on hazrat." Mirzo Ulug'bek chodirning o'rtasida qora qunduz telpakli katta boshini egib qotib qoldi. Tepadagi shamlarning titroq shulasida u xuddi cho'ng qoyani eslatar, boshidagi uchiga dur qadalgan qunduz telpagi, yonoqlari turtib chiqqan misday qoramtir yuzi, qiyg'ir burni, hatto qalin jingalak soqoli hammasi toshdan o'yib yasalganga o'xshardi. "Tungakda yumalab yotmay, o'rningdan tur, Amir," dedi u Amir jondorga. "Boshingdagi amirlik alomating qayda? Belingdagi qilichingni to'g'irla. Borakalla, senday sarkardaga." Mirzo Ulug'bek hansirab so'zida to'xtadi. Uning tomirlarida bobosining qoni jo'shar, yuragida bobosining hislari ko'pirardi. "Quyon yurak amirlar, agarchi senlar shahzodadan qo'rqsanglar, u bilan o'zim olishaman." Amir jondor orqasi bilan tisarilib chodirdan chiqdi. Mirzo Ulug'bek yalt etib o'g'liga qaradi. Shahzoda Abdulaziz rangi o'chib, ko'zlari bejo javdirab o'tirar, pastki jag'i g'alati qaltirar edi. Mirzo Ulug'bek yuragi uvushib, "Bor," dedi. "Yasovul boshiga ayt, barcha amirlarga, ayonu boyonlarga farmon bersin. Darhol chanoqiga yig'ilsin." Mirzo Ulug'bek joyiga borib o'tirdi. U hamon qaltirar, ko'zlarining chaqnashida, burun kataklarining pirpirashida bo'lakcha bir qat'iyat va shiddat bor edi. Shayxul Islom Burxoniddin sekin egilib, uning tizzasiga qo'lini qo'ydi. "A'lo hazratlari, ne qilmoqqa jazm etdilar?" "Urushmoq," dedi Mirzo Ulug'bek keskin. "Inshaalloh, ishingiz o'ngidan kelgay," dedi Shayxul Islom. "Ammo bandayi ojizning maslahati bu error. Bir ikki tuman lashkarni ishonchli amirlarga topshirib, qolgan lashkar bilan Samarqandga qaytmoq maqbul. Qala mustahkam, fuqaro sizga sodiq, on hazratim." Mirzo Ulug'bek miyig'ida kulimsiradi. "Ishonchli amirlar kimdir? Amir Sulton shoh bor, Amir jondor bor, a'lo hazratim. Tag'in o'ylab ko'rmoq darkor. Bu masala bandayi ojizdan ko'ra sizga ayondir, on hazratim." Mirzo Ulug'bek indamadi. Sal o'tmay chodirga birin-ketin lashkarboshilar, tuman va hazora sarkardalari, saroy mahramlari kirib kelishdi. Saroy udumiga ko'ra har kim o'z rutbasiga qarab katta saropardadan joy oldi. Birinchi bo'lib o'ng qanot sarkardasi Amir Idris Tarxon kirdi. Mo'ylovga o'xshagan qoshlari bir-biriga tutashib ketgan bu sertuk amir qovog'ini yozmay ta'zim qildi-da, kamoli viqor bilan yurib Shayxul Islomning yonidan joy oldi. Undan keyin semizligidan hansirab nafas olgan yum-yumaloqqina Amir Iskandar Barlos kirdi. Kirdi-yu, qo'l qovushtirganicha pildirab borib to'rdagi qorong'iroq burchakka tiqildi. Amir Iskandar Barlosdan keyin Amir jondor kirdi. U boshiga tilladan jilo berilgan va amirlik alomati taqilgan po'lat dubulg'a kiyib olgan, egnida qizil movut ton, belida oltin bandli qilich, hatto harakatlaridagi boyagi taraddud va qo'rquv yo'qolib, yana amirlarga xos mahobat va kibri havo paydo qilgan edi.
Mirzo Ulug'bekning ishorasi bilan u Shayxulislomning yonidan joy oldi. Hamma sukut saqlardi. Mirzo Ulug'bek uyqusizlikdan qizargan ko'zlari bilan amir va sarkardalariga bir-bir tikildi. Mana uning suyangan tog'lari. Hammasining ustida avrasi movut, suvsar va tulki po'stin qimmatbaho kimxob tun, boshlarida lal va injo qadalgan qunduz telpak, tilladan jilo berilgan uchlik dubulg'a, bellarida kumush va oltin kamar, dastalari fil suyagidan yasalib, dur qadalgan qilich va xanjar. Bularning hammasi Ulug'bek davrida arkoni harb va arkoni davlat bo'lishdi. Yuksak rutbalar olishdi. Lekin bu kun boshiga mushkul tushganida qay biriga ishonadi? Qay biriga suyanadi? Buni on hazratlarining o'zi ham bilmaydi. Nihoyat Mirzo Ulug'bek tomoq qirib, Shavkat maob, zoti oliylar, dedi. Har bir so'zini salmoqlab, sizlarni maslahatga chaqirmoqda murod mashum xabarni ma'lum qilmoqdir. Oldinda ketgan Xirovul qo'shinlari dovonda pistirmada yotgan shahzodaning qopqoniga tushibdir. Mirzo Ulug'bek bu so'zlar amirlarga qanday ta'sir etganini bilmoqchi bo'lib, yana hammaga bir-bir tikildi. Lekin hech kimning ko'ziga ko'zi tushmadi. Hamma boshini egib, churq etmay o'tirardi. Bu talofotning sababi shukim, biz inongan lashkarboshilar mislsiz razolatga borib, shahzoda tarafiga qochib o'tmishlar. Bu mashum xabarni aytmoqdan yana bir muddao shukim, kimki yuragida shubha va qo'rquv sezsa, jang jadalni kutmay shahzoda tarafiga o'tsin. Billoh bergan tuznonim, inom qilgan oliy martabalarimga rozi men. Hech kimdan sas chiqmadi. Mirzo Ulug'bek istehzoli kulimsirab, "Ma'lumingiz bo'lg'ay", dedi. Shahzoda Abdullatovning lashkari 40 mingdan ortiqdir. Amir jondorning allaqanday pishillab nafas olganini eshitgan Mirzo Ulug'bek yalt etib unga qaradi. "Amir jondor, siz ne maslahat berasiz?" Amir jondor barvasta gavdasiga mos tushmagan bir chaqqonlik bilan apil-tapil o'rnidan turib bosh egdi. Davlat panoh neni lozim ko'rsalar, biz shunga bosh egamiz. Amir Iskandar Barlos. Amir Iskandar kalta qo'llarini yumaloq qorni ustiga qo'yib, bidirlay ketdi. Amir jondor haq gapni aytdilar. Hukmingizga bo'ysinormiz, on hazratim. Hukmingizga bo'ysinormiz. O'z boshlaring qayda? Boshimiz sizning qo'lingizdadir, Davlat panoh. Ha, boshlaring qo'limda, ammo qalblaring kimning ixtiyorida? Ta'assuflar bo'lg'ay kim, bundan bexabar men. Mirzo Ulug'bek yer ostidan bir Amir Idris Tarxonga, bir Shayxul Islomga qarab qo'ydi. Ixtiyorim shulkim, dedi qovog'ini o'yib. Haq taoladan madad tilab, jang qilamiz. Boshqa ne maslahat bor? Hech kimdan un chiqmadi. Shayxul Islom o'rnidan bir qo'zg'alib qo'ydi-yu, lekin indamadi. Mirzo Ulug'bek shiddat bilan qo'l siltab, Chanoqiy tamom dedi. Qo'shinlar shay bo'lib tursin. Sizlarga ruxsat, zoti shariflar. Amirlar go'yo shuni kutib turganday gur etib o'rnilaridan turishdi. Qo'y galasiday bir-birlarini turtkilab tashqariga otilishdi. Zum o'tmay chodirda faqat Shayxul Islom bilan Shahzoda Abdulaziz qoldi. Mirzo Ulug'bek chodirni bir aylanib yana o'z joyiga o'tdi. Lekin o'tirishga ulgurmadi. Ot tuyoqlarining duporini eshitib, ko'rpacha ustida to'xtadi. Chodirga bobo Husayn Bahodir kirdi. Poyga tiz cho'kib, boshini sajdaga qo'ydi. Tiz cho'kkanida suvoriy libosining temir halqachalari shaldirab, etigiga tekkan qilichi sharaqlab ketdi. Uning boshidagi dubulg'asi bir tomonga qiyshaygan, saqichday qop-qora soqol mo'ylovi, bo'g'riqqan yuzi qora terga botgan, o'zi hansirab nafas olardi. Mirzo Ulug'bek bir hatlab suyukli navkarining yoniga keldi. "Xo'sh, so'zla. Davlat panoh, Xirovul qo'shinlarini shahzodaning komiga itargan Amir Sultonshoh Tarxonni ikki o'g'li bilan qo'lga tushirdik. Qayda?"
yo'lda keladur. Qochmoqqa jazm qilib turganida qo'lga tushirdik. Amir qattiq jarohatlangan. Mirzo Ulug'bek, mana kirdikorlarning oqibati deganday o'g'liga qaradi. Sulton Shoh Tarxon Amir Ibrohimbekning qaynog'asi, shahzoda qatl qilgan bekning tog'asi edi. Shahzoda Abdulaziz otasining qahrli nigohi ostida allaqanday pitirlab, so'z topolmay bidirlab qoldi. Mirzo Ulug'bek uf tortib, suyukli navkarining xorg'in chehrasiga tikildi. Xo'p, Amirni qo'lga tushiribsen, uni qatl qilarmiz. Xo'p, lekin bundan ne foyda? Katta qo'shin qopqonga tushgan, endi ne qilmoq darkor? So'zla bobo Husayn. Bobo Husayn boshini ko'tarib, Mirzo Ulug'bekka tik qaradi. Dorus saltanatga qaytmoq kerak, on hazratim, dedi u qati. Shahzoda salohiyatli lashkar boshidir. U qalloblik yo'liga o'tgandir. Bu yo'sin barchamizni komiga tortadir, vali ne'mat. Dorus saltanatga qaytsak, komiga tortmasmi? Dorus saltana mustahkam, dedi bobo Husayn. Lozim bo'lsa qala yonida jang qilarmiz. Allohning panohida g'olib kelsak nur ustiga nur, mag'lub bo'lsak Dorus saltanaga kirib qopqalarni yopurmiz davlat panoh. Mirzo Ulug'bek yer ostidan Shayxul Islomga qaradi. Shayxul Islom Husayn Bahodirning so'zini ma'qullaganday bosh irg'adi. Shahzoda Abdulaziz esa iyaga qaltirab, "Ma'qul maslahat," dedi duduqlanib. Mirzo Ulug'bekning xayolidan og'asidan qo'rqadi degan fikr o'tdi. Uning ko'ksida hamon bir-biriga zid hislar tug'yon qilar, lekin bu tug'yon suna boshlagan olovga o'xshar, tafti qaytgan edi. Mirzo Ulug'bek navkariga qaramay qo'l siltadi. "Xo'p, qo'shinlarga farmon ber, Bahodir. Orqaga qaytamiz." Bobo Husayn boshidagi dubulg'asini to'g'irlab, qo'lini ko'ksiga qo'yganicha chodirdan chiqdi. Uning ketidan Shayxul Islom Burxoniddin ham qo'zg'aldi. Shahzoda esa yuz tuban tushib yotib oldi. Buni ko'rgan Mirzo Ulug'bek yuragi zirqirab tashqariga chiqdi. Mashriq tomon bilinar bilinmas oqara boshlagan, lekin osmon hanuz g'uj-g'uj yulduzlarga to'la edi. Kechasi sahroda lov-lov yongan gulxanlar so'ngan, lashkarlar go'yo qorong'ilikka singib ketgan, faqat har joy har joydagi chodirlar qorayib ko'rinar, dashtda, ayniqsa mashriq tomonda o'tlab yurgan otlar, tuyalar, xachirlar ko'zga chalinar, qorong'ida kishanlarning sharaqlashi, posbonlar shaqildog'ining shaqqillashi eshitilar, olisda uzoqlashib ketayotgan ot dupori quloqqa chalinardi. Mirzo Ulug'bek qo'llarini ko'ksida qovushtirganicha osmonga tikilib uzoq turdi. O yulduzlar, yulduzlar. Mirzo Ulug'bek 50 yil ularga oshufta bo'ldi. Kechalarni bedor o'tkazib, har bir sitora, har bir yulduzning burjini, yana harakatidagi chambar yo'lini kuzatdi. Hayhot, 40 yil umrini sarf qilib, yulduzlar sirini, koinot sirini o'rgandi-yu, zamin siriga, insonlar hayotiga kelganda g'aflatda qoldi. U falak sirlarini bilsam, zamin va hayot sirlarini ham bilurmen deb o'ylagan edi. Yo'q, yanglishdi. Falak sirlarining bir chetini xiyol ochganday bo'ldi, lekin insoniyat, nainki insoniyat, hatto kim o'z pushti kamaridan bo'lgan zurriyotlarining yuraklariga qo'l solib ko'ra olmadi. Matlablari ne, bila olmadi. Mirzo Ulug'bek xayoli quyunday charxurib, yana baxmalday tiniq, tubsiz falakka ko'z tikdi. Ey Parvardigori olam, nechun biz bandalaringni bunday noraso qilib yaratding? Munavvar kalomingda insofu adolatga chorlaysen, mehru shafqatga, iymonu diyonatga da'vat etasen. Bani odam ersa, buning teskarisini qilg'oni qilg'on. U dunyo g'amini yemoq o'rniga, bu dunyoning o'tkinchi shon-shuhrati ortidan chopg'oni chopg'on. Vafo o'rniga jafo, sadoqat o'rniga xiyonat, fisq fasod, g'iybat, kamtarlik o'rniga takabburlik ot suradir. Bilamen, bandang boshiga savdo solsang, uni sinamoq matlabida solasan bu savdoni. Boshimga ne musibat tushmasin, sendan nolimaymen. Bil aks, minbat shukrona aytaman. Ammo bandalaringning bani odamga nomunosib bu tuballigi dilimni xufton, yuragimni qon qiladi. O'zing insof bergaysan ularga, ey yaratgan egam, o'zing insof bergaysan. Ana, ufqda, osmon oqara boshlagan joyda uning suyukli sayyorasi,
Zuhro yulduzi porlab turibdi. Undan yuqoriroqda, ancha narida, mushtari allaqanday sunik miltiraydi. Munajjimlar bu ikki yulduz bir-biriga yaqin kelgan yili tug'ilgan sabab bobosi Amir Temurning boshiga humo qushi qo'ngan dedilar. Mana bu ikki sitora yana yaqin keldi. Lekin qani o'sha munajjimlar aytgan humo qushi? Yo u shahzodaning boshiga qo'nadirmi? Mirzo Ulug'bekning xayolini nog'oralarning gambur-gumburi, karnaylarning suroli narasi bo'ldi. Oqara boshlagan dashtda ot choptirib yurgan odamlar ko'rindi. Qarorgoh cho'p suqilgan ara uyasiday g'uvullab qoldi. Mirzo Ulug'bek tahorat olib chodirga qaytdi. Sal o'tmay oyoqqa turgan qo'shin orqaga, Dorus Saltana Samarqandga qarab yo'l oldi. Janob Nizomiddin Qalandar Qarnoqiyni bomdod namoziga chaqirtirgan edi. Mana kun botib, namozi asrga azon aytildi hamki, hanuz huzuriga taklif qilmadi. Hazratning ichki tashqi hovlisi mozori kalonga yaqin, ichkari hovlisidagi koshonalari masjidga yondosh edi. Lekin hazratlari bu kun masjidga ham chiqmadi. Kun bo'yi huzurlaridan odam arimadi. Chopar ustiga chopar kelar, arbobi din va arkoni davlat, ayon va boyonlar, amirlar tashrif buyurishar, qo'sh tavaqali zarvarli darvoza bir soniya ham yopilmas edi. Qalandar Qarnoqiy tashqi hovlining o'rtasida, marmar sarhovuz bo'yidagi shohsupada o'tirib, kelgan ketganlarni kuzatar edi. Bir necha kundan beri Samarqandni yalab, yamlab esayotgan izg'irin kunduz sal pasaydi-yu, kechqurun yana avjga minib, hovuz atrofidagi chinor va oq teraklarning yaproqlarini to'zg'itib yubordi. Shamolda chirs-chirs uzilgan xazonlar marmar sarhovuzning tiniq sathiga, hovuz atrofidagi gulzorga, hovli sahnaga gilam bo'lib yozilar, boshlariga uchlik jambarak, qalpoq kiygan yosh muridlar bir lahza tinmay to'kilgan xazonlarni supurib olishar, mehmonlar o'tadigan xiyobonlarni yog' tushsa yalagudek qilib tozalashar edi. Tushgacha kelgan mehmonlarning aksariyati to'nlari ostidan suvori sovut kiyib, kamarlariga qilich va xanjar taqqan, yurish-turishlaridan viqor yog'ilib turgan suvorilar, bek va bekzodalar edi. Tushdan keyin egnilariga qizil zarbof to'n, boshlariga suvsar burk va qora qunduz telpak kiygan bir guruh zodagonlar davrasida Dorus Saltanan dorug'asi Mironshoh kirib keldi. Mironshoh 60lardan oshgan yo'g'on, norg'ul odam edi. Uning rapidaday yum-yumaloq, qip-qizil yuzida, alang-jalang ko'zlarida allaqanday taraddud bor edi. Mironshohdan keyin pocha postillari ustidan oq shoyi to'n kiygan, boshlariga oppoq ipak salla o'ragan va o'zlari ham oq g'ozlarday kamoli viqor bilan odimlagan bir guruh ulamolar kirib kelishdi. Ular orasida Samarqand qozisi Hoja Miskin janoblari ham bor edi. Ko'zlari tirak, chehrasidan shiddat yog'ilib turgan qozi yo'l xuzzot peshvoz chiqqan muridlarning salomiga alik ham olmay, asosini duk-duk urib, ichki hovliga o'tib ketdi. Qozi janoblari ichkarida uzoq o'tirdi-yu, Qalandar yana hovuz bo'yida kutib qoldi. Yo uni chaqirtirgani hazratlarning yodidan ko'tarildimikan? Qalandar Qarnoqiy janoblari bilan shu yil ko'klamda Xurshida Bonodan umidini uzib, Shohizinda xonaqohidagi darveshlar jamoasiga qo'shilgan paytlarida uchrashdi. Qalandar darveshlik xirqasini kiyishga kiyib, pushaymon chekib yurgan paytlar edi. Qalandar Qarnoqiy madrasada ta'lim olib yurgan choqlarida foniy dunyo lazzatidan yuz o'girib, faqat u dunyoni o'ylagan juldur kiyimli bu darveshlarga havas qilar, bir burda qattiq non, bir piyola sovuq suvga sabr va qanoat qilib, ko'cha-ko'ylarda hamdu sano o'qib yuradigan bu gadolar ko'ziga farishta bo'lib ko'rinar edi. Ammo ba'zan kunduz boshlariga kuloq, egnilariga juldur janda kiyib
ko'cha-ko'ylarda huhulab, bozor va rastalarni darbadar kezib yuradigan bu gadolar shomi g'aribonda xonaqohga qaytgach, tamom boshqa qiyofaga kirar ekan. Tor xonaqohda nasha hidi burxsir, qora qumg'onlar biqirlab qaynar, ba'zilar ko'knori ezar, ba'zilar juldur belbog'larni yechib qora dorilarni olar, shundan keyin kayfu safo, fisq fasod, g'iybat, gohida urush janjal boshlanib ketar edi. Hayratda qolgan Qalandar Qarnoqiy bir o'yida boshini olib ketmoqchi ham bo'ldi. Lekin keyin bu ham Allohning bir sinovidir degan xayolga borib sabr qildi. Xonaqohning eng xilvat joylariga kirib olib, tariqat bilan mashg'ul bo'ldi. Hazrat bilan uchrashadigan kuni ham xuddi shunday bo'ldi. Qalandar shifti past qorong'i xonaqohning eng xilvat joyiga kirib olib, jimgina tilovat qilib o'tirardi. Nogahon g'alag'ovur tinib, xonaqoh suv quyganday jimjit bo'lib qoldi. Qalandar Qarnoqiy buni sezsa ham, ko'zini ochmay ohista tebranib, zikr tushishda davom etdi. Shu payt kimdir uni qattiq turtdi.